Samsung mikrovalnovka kelgan. Bundagi holat mana sensor ishlamasdan mana shunaqa 4 ta 8 chiqib qoladi. Hamma menu chiqib qoladi. Buni ошибкасы. Mana bu yerda sensorda shliftida bo'ladi. Mana shlift chiqarilib, mana bu o'chirg'ich bilan ikki tarafi ishqalanib qaytadan tiqib qo'yiladi. To'g'risi ishlaydi. Hozir shuni ham ko'rsatib ketaman. Mana bunaqa o'chirg'ich bilan shlift uchini bunaqa qilib sekin-sekin tozalaysizlar. Mana qora dog' bo'lib chiqadi. Ikki tarafini tozalaysizlar. Mana ishlashi. Mana ishladi.